Ayolingiz bilan 2-3 soatlab aloqa qilish qanday oqibatlarga olib keladi? Birinchisi infeksiyalar, ya'ni sistit belgilari yuzaga kelishi mumkin. Doimiy uzoq vaqt ishqalanish natijasida siydik yo'llariga infeksiya tushadi va aloqadan keyin og'riq, bezovtalik kabi diskomfort holatlar yuzaga keladi. Ikkinchisi prostata bilan bog'liq muammolar. Uzoq vaqt aloqa qilish prostataga nisbatan bosimni oshiradi va prostata bilan bog'liq kasalliklar kuchayadi. Uchinchisi sperma sifatining tushishi. Odatda birinchi aloqa 2-3 soatlab davom etmaydi. 3-4 aloqada ushbu holat kuzatilishi mumkin. Bu esa sperma sifatining juda ham pastga tushib ketishiga olib keladi. To'rtinchisi uzoq vaqt aloqa qilish jinsiy olat nervlarini ta'sirlantiradi. Buning natijasida esa keyinchalik impotensiya belgilari paydo bo'lishi mumkin. Beshinchisi esa uzoq vaqt aloqa qilish bir-biridan bezishga va oradagi munosabatlarning buzilishiga olib kelishi mumkin. Foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamga obuna bo'ling.